Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Mana bitta pritsepimiz sotildi. Ikki округ ga bir округ razmerida bo'ldi. Toshkent viloyatidan kelib olib ketdilar. Mana bir мостик, ikki мостик pritseplarimiz tayyor bo'lish jarayonlari bo'lyapti, краска jarayonida. Kimga bir мостик, ikki мостик pritseplar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasalar, tayyorlari ham bor. Layklari bosib, obuna bo'lib, pritsep oluvchilarga jo'natib qo'yamiz. Pritsep ishlab chiqarish manzilimiz Qashqadaryo viloyati, Qarshi shahrida. Mana mashina bozor, Osiyo bozori yonida. Mana Osiyo bozori ko'rinib turibdi. Eshan shaytdan kelaverishda Osiyo bozori yetmas, mana 8 etajli дом ning ro'parasida mana Suhrob avtoservis. Layklari bosib, obuna bo'lib, pritsep oluvchilarga jo'natib qo'yamiz. Mana Toshkent viloyatidan kelgan akalarga Nexiasiga установка qilib beryapmiz. Xudo xohlasa, Sirdaryoni mashinasini olgan ekanlar. Pritsep xarid qildilar bizda. Bir мостик, ikki мостик pritseplarimiz tayyorlari ham bor. Заказ asosida ham tayyorlab beraveramiz. Layklari bosib, obuna bo'lib, pritsep oluvchilarga jo'natib qo'yamiz. Murojaat uchun telefonlarimiz mana 99 577 46 46, 88 528 46 46 nomerlarga murojaat.